Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Mana bugun o'sha va'da qilganimda nonni rangini chiqaramiz, xudo xohlasa. Mana shu Namangan shahridagi Afsona bog'idagi Afsona nonlari noyxonasidaman, xudo xohlasa. Videoni davomida ko'rasizlar. Nonni rangini qanaqa qilib chiqaradi, suzmani qandoq tayyorlanadi, o'shalarni batafsil aytib o'tamiz. Mana bizga birinchi o'rinda suzma kerak bo'ladi, bir kilo suzma. Hop, suzmani ham yoqsizdan olasizlar. Shunaqa yaxshi suzma bo'lsa, rangi ham chiroyli chiqadi. Keyin suxoy bo'ladi, keyin soda. Bularni hozir qancha qo'shilishini o'zi ko'rasizlar video davomida. Hop, hozir endi suzma, suxoy bilan narxini aytib o'tib ketishim kerak. Nimaga ko'p telefon qilib so'rashadi? Bizda Eco Plus o'sha baraka degan narsalarni so'rashadi. Xo'p, hozirgi kunda suxoy eng zo'ri Rashmilk firmasidan chiqitgan suxoy eng zo'ri bo'ladi. Bu Rashmilk emas ekan, endi buni hozir videoda ko'rasizlar. Xudo xohlasa bu ham yaxshi chiqadi. Lekin eng zo'ri rangga chiroyli ta'sir qiladigani Rashmilk bo'ladi. Hozirgi kundagi narxi o'rtacha 38 ming, 40 ming atrofida sotilgan buni. Bir kilosi. Ha, suzmalar hozir 20 ming so'm, 18 ming so'm atrofida. Endi suzmani sifatiga qarab narxi belgilanadi. Buni tanlamoqchi bo'lsangiz, o'sha Rashmilkdan olasizlar. Rashmilk eng zo'ri. Hop, Eco Plus haqida aytadigan bo'lsam, o'zi ko'p kishi so'rayapti telefon qilib. Eco Plus asosan yog'siz, bo'shroq xamirlarga qo'shiladi Eco Plus. O'sha bir qopiga 4 qoshiq qo'shiladi. 4 qoshiq, 3 qoshiq shunaqa qo'shiladi. Bu narsa podyomini sal ko'tarib berishga ishlaydi. Nonni rezinka qilib beradi, xamir hali lapshayib ketmaydi. O'shaning uchun qo'shiladi Eco Plus. Xo'p, Eco Plus narxi hozirgi kunda 1 kilosi 30 ming, 35 ming atrofida bo'lyapti. O'sha baraka deb qo'yishadi, Eco Plus deyishadi. Hammasi bitta narsa u o'zi asli. Xo'p, keyin mana suxoyga keladigan bo'lsa, buni narxi bu eng zo'ri o'sha Andijonda chiqadi, bilsani. Rashmilk bo'ladi. 40 ming so'm, 42 ming so'm har xil. Ba'zi joyda 38 ming so'm shunaqa narx bo'ladi. Menga ko'p kishi telefon qilib, har xil narxlarni aytishdi. Bunaqa narxda bo'lmaydi hech qachon. U eng yaxshisi o'sha Rashmilkdan sotib olasizlar. O'sha eng yaxshisi shu bo'ladi. 1 kilo suzma, 2 kilo suzmani hozir boshlayapmiz, xohlasa. Kilo suzmaga tayyorlab ko'rsatamiz. Hozir bu o'sha yog'siz suzmada, aka? Yog'siz. Suv. Mana suvni ko'rib turibsizlar, endi qancha miqdorda qo'shiladi. Yaxshilab shunaqa qilib aralashtirib tashlash kerak. Mana buni gramlab qo'shamiz endi suxoyni. Xoroziga qo'yib olsani. Qancha gram bo'ldi hozir? 200? 10 gram. 210 gram bo'ldi. 210 gram suxoy qo'shildi. O'shanda 1 kilosiga 100 gram to'g'ri keldi-da, 100 gram. Endi buni suxoyga aralashtirib tashlaydi yaxshilar. Suxoy shunaqa qimmat aytishdi narxini, 110 ming, 115 ming deb menga ko'p telefon qilishdi-da, aka. O'zi eng yaxshisi shu Rashmilkda, to'g'rimi, aka? Rashmilk. 40 mingdan 45 minggacha bo'libdi. Keyin mana hozir ko'p kishi novochilikka yangi boshlayotganlar. Bitta narsaga e'tiborli bo'lish kerak. Bu nomni rangi asosiy suzmaga bog'liq bo'lmaydi. Birinchi o'rinda xamirni ham yaxshi tanlashingiz kerak. Xamir ham chiroyli bo'lsa, non ham chiroyli chiqadi rangi. Pishirishda ham ishi bor buni. Tonirga kirgandan keyin ham pishirishi o'zini har xil naqasi bor, taktikalar bo'ladi.
o'shalarni Alloh xohlasa sekin-sekin mana shu kanalimizda qo'yib boramiz. Xamir qanday qilib tayyorlanadi, qancha yog' solinadi, bo'sh xamir qanaqa bo'ladi. O'shalarni batafsil video qilamiz. Sizlar like bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz, hamma sizlar uchun. Bu o'zi aslida mana shu suzma tayyorlashni o'rgatish ma bir ish ishdim aka. $100, $50 shunaqa bo'ladi-da, to'g'rimi? Shunaqa. Boshda shunaqa. Boshda shunaqa edi. Sizlar uchun bepul, Alloh xohlasa. Bizni ko'p joydan kuzatishadi, Koreya, Amerikadan, Avstraliya, hamma yoqdan kuzatishadi. O'zimiz o'zbeklar. Noyxona ochaman deganlar ko'pda. Ko'rishsin, mana bilib o'rganib olishsin bu narsalarni, Alloh xohlasa. O'zimizni noyxonalar shu nolda yo'lga qo'yiladi. Uzoq quyuq su yo'lini ko'rsangiz, jaf yo'g'am bo'lib kelsa quydirib oladi. Ha. O'sha o'rta, o'rtacha bo'lish kerak ekan-da. Bo'lsa. Endi yana to'g'risiga qo'yamiz. Endi soda. 140 gram. 140 gram. 2 kilosiga 140 gram. 1 kilosiga 70 gramdan to'g'ri kelibdi o'shanda. Prezi 40 gram bo'ldi. Mana hozir China soda, China soda deyman, suxoy. Rush milk masaka, hozir bu okada. Son aka. Rush milk bundan ham zo'r chiqadi, Alloh xohlasa. Endi buni hozir buni tayyorlab ko'rsatib ko'ramiz. Bu ham ko'y yomon emas, Alloh xohlasa. Rangi yaxshi chiqadi. Lekin bundan ham yaxshi chiqish uchun o'sha rush milk yaxshi. Bozorlarda bo'ladi. Bunaqa haligi qimmat narsa emas. Videoni ataylab to'xtatmayapman. Qancha aralashtirishini ham o'zingiz hisoblab olasizlar. O'zi tayyorlangandan keyin tindiriladi buni. Qancha turadi aka? Yarim soat. Yarim soat. Yarim soatdagi ishlatsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, bu otib qolsa-chi? Otib qolsa turaveradi, ertalikka qo'shaveradi, hech nima. Aralashtirib ishlatsa bo'ladi. Agar otib qolsa. Tayyor bo'ldi endi. Endi o'zi tindiramizmi buni? O'zimiz marldan o'tkazib olamiz. Birinchi marldan o'tkazib olamiz buni. Mana marlini namlab olasizlar yaxshilab. Endi bundan o'tkazamiz.
Müslüman edin. Endi narildan o'tkazamiz. Endi bu mayin bo'ladi-da, ichidagi algi qorishalarni chiqarib tashladi-da, aka. Ha. Ichidagi suv qo'yib, suvni qorishalarni chiqarib tashladi, mayin bo'ladi. Biz bo'ldi-da bir marta o'tkaziladi. Bo'ldi. Tayyor. Tayyor. Endi buni tindiramizmi? Yo, bo'ldi, tayyoramiz. Tayyoramiz. Tayyor bo'ldi. Mana suzmamiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, endi buni nonga surtamiz. Mana nonni yasab bo'lganingizdan keyin 10 minut, 15 minut mana shunday tinib turish kerak. Keyin suzmasini surtiladi. İki madde surtasın mı yok bir madde mi? İki madde be. Birincisini surtup az güne turgadına ki ikincisini birledi de. Maşinga qarab yazdilar, men baxman bo'lar. Mana birinchisini surtib olgandan keyin 5 minut 5 minut o'tgandan keyin ikkinchisini surtiladi. Mana noldan yopishib boshladi Xudo xohlasa. Do'stlar, mana hozir chekishlar do'konimizga keldi. Namangan chorsida joylashgan. Xudo xohlasa mana hozir chekish bosmalar kerak bo'lsa, Telegram kanalimiz bor. Chekishlar deb yozsangiz, lotinchasiga katta harfda. O'sha yerda hamma narsa, chekishlarni, bosmalarni, o'sha apparatlarni ham ishlash videolari bor. O'shadan ko'rib, nima narsa kerak bo'lsa, Muso Hoka deb kontaktlarni saqlantirib qo'yganman. Kanalimizning tepasida joylashgan. Telegramda aloqaga chiqsangiz, xudo xolisi nima narsa kerak bo'lsa, bitqazib beriladi. Xo'p, suxoyni hozir Koreyaga jo'natyapmiz. Narxini aytib o'tkazay, mana Muso Hoka o'zlari jo'natyaptilar. Muso Hoka, xo'p, bu qayerga ketdi endi bu? Koreyaga jo'natdik. Puli ham, narxi ham qulay, o'sha Rush Milk'ning eng tozasi. Narxi ham 40 ming so'mdan qilib berdi. Klass 40 ming so'm. Klass 40 ming so'm. 40 ming so'm. Va bundan tashqari mana o'zimizda qora sedanamiz bor. Buning narxi 35 ming so'm. Qora sedan 35 ming so'm. Ha. Kunjut
Kunjut so'rashadik xudo xolasa. Kunjut so'rashadigan bo'lsa, kunjutchi ham 40 ming, 38 ming atrofida bo'ladi. Endi uni ham xudo xolasa yo'lga qo'yamiz. Muso aka bundoq qilamizda. Hozir bizga ko'p kishi telefon qilibdi. Bu narsani o'sha bozorda sotildi-kan, biz o'zimizda sotildi-kan narxda. 1000 so'm, 2000 so'm foydalanib chiqarib berasiz-da buni. Omma ishonchli narsalardan xudo xolasa. Masalan, biz yana bir boshqalarga o'xshab buni eti boshqacha, buni eti boshqacha demaymiz. Firmali narsa bu. Firmali, toza ishonchli narsa. Buni albatta tozasi biz berdikanimiz. Qancha bo'ladi? Nech kilo bo'ladi? 25 kilo bo'ladi. Xolasi qopi bilan, xolasi 5 kilo, 10 kilogacha ham berishimiz mumkin. 10 kilogacha. Ha, ha. Tortib beriladi. Eng kamida 10 kiloda zakaz qilsa. 10 kilo zakaz qilsa, yaxshi, chunki chiqarganimizga yarasha ozgina bizni ustravat qiladi. Eka plus baraka deyishdi. Ha, uni ham xudo xohlasa yo'lga qo'yish niyatimiz bor, lekin unaqa qimmat bo'lmaydi. Bozordan bir 2000 so'm qimmat bo'lishligi mumkin, lekin undan qimmat bo'lmaydi, xudo xohlasa. Eka plus qancha atrofida hozir sotiladi bozorda? Eka plus, menimcha 15 ming atrofida bo'lsa kerak. Yarim kilosi. O'sha yarim kiloligi, ha, pachkali bo'ladi-da, yarim. Pachkali bo'ladi, yarim kilo yoki 900 gram bo'ladi. 15 ming, 20 ming atrofida, lekin unaqa qimmat bo'lmaydi. Yana u bizniki qimmati, u bu deysa ishonmani, xudo xohlasa o'sha firmani nasl bu qo'li bola tayyorlangan narsa emas bu. Narsa emas. Ko'rasizlar, xudo xohlasa biz uni ham videoga tez kunda qo'yamiz inshaalloh. Mana chekchilar kerak bo'lsa, o'sha kanalimizga kirasizlar, xudo xohlasa chekchilar kanalimizda. Mana garilka ham hozir vobshe bu trendga chiqdi. Juda ham zo'r yonishlari ham. Burovoy rossiyskiy truba. Rossiyskiy burovoy trubada qilingan. Stenalar ham qani. Mana zo'rlar bosadiganlarimiz ham, xudo xohlasa yong'oqdan toza yong'oq i uloqsiz bo'ladi bu. Qanaqa stilda, qanaqa razmerda kerak bo'lsa, bularni ham qilib beringlar. Bosmalar. Yana narsani ko'rsam, mana buni arzoni ham bor. Ya'ni odamlar nimaga bu qimmat deyishadigan bo'lsa, mana ularimiz bor. Bu ham oddiy qarag'aydan bo'lgan, lekin sifati yaxshi. Nechi pul bu? Narxi 70 ming so'm. 70 ming so'm. Narginisi nechi pul? Narginisi endi narxi razmeriga qarab eng kami 100 ming so'm, lekin originali urushgan bo'lsa, soplari o'zidan chiqqan. Yo'q, qaram, o'soqqa 100 ming so'm dedingiz-ku. Telefon qilishsa, ozroq qilib berasiz-da, baribir, o'tib berasiz. Agar ko'proq narsa olishsa, albatta ustovka qilib berasiz. Ha, ozroq qilib berasiz. Mana ham 70 mingdan ozon bo'ladi-da, xudo xolasa. Xudo xolasa. Kelishtirib beriladi. Biz o'rtacha narxini aytyapman. Chekchilarni ham mana xudo xolasa, vobshe zo'rlari bor. Shunaqa sifatli turishlar bor, yomon emas. Yangiliklarimiz kecha ham ustalarimiz ish kelishi boshladi mana. Juda o'ta chiroyli, sifati ham zo'r. Xudo xohlasa, yangi haftadan yana ham ko'paytiramiz inshaalloh. Ha, assortiment patronlarga endi bag'iga, xudo xohlasa patronlarga ko'payadi assortiment. Mana lazzat yozuvlar. Mana apparatga kerak bo'lsa, apparatga ham chekichlar bor, xudo xohlasa. Yana bitta mana yangiligimiz bor. O'tgan safar ham bir aytdi, mana kunduz uradigan, sedana uradigan. Masalan, ramashkali nonlar qiladiganlarga o'ta qulay, chunki shunday urishsa bir xilda uradi. Ha. Juda chiroyli chiqadi, xudo xohlasa. Uni bittalab qo'yib, vaqt o'tkazib o'tirishmaydi. Mana yurtdoshlar, o'sha nima narsa kerak bo'lsa, Muso hokiga Telegram orqali yozsangiz, Telegramdan kirib turib, Muso hokiga menga mana shu narsalar kerak, mana shu gramga assortiment kerak deb aytib qo'ysangiz, ovoz yozib qo'ysangiz, telefon nomeringizni tashlab qo'ying, qayerda, qayga dastavka qilish kerak, yozib qo'ysangiz, Muso hokiga bu yerda ko'pincha savdo bilan bo'ladilar. Endi bu haligi savdodan to'xtab turib dastavkani bitkazish juda ham qiyin bo'ladi, o'zingiz bilasizlar, chunki haddor ketib qoladi bu yerda. Haddor. Mashinaga uchun 1 kun 2 kun davomida yetkazamiz. Ha, 1 kun 2 kun davomida yetkazib beriladi. Yozib qo'ysangiz, qayerdansiz, telefon nomeringizni tashlang, nima narsalar kerak sizga, aytib qo'ysangiz, keyin sizga aloqaga chiqadilar. Video vizitkadan ko'rsatadilar o'sha tanlagan narsangizni. Bu chekichlar har xil gaplarni eshitdi-ku, masalan, misol uchun mana shu oddiy zo'ra bo'lsa, 200 ming, 250 ming, shunaqa gaplar bo'lib ketibdi. Yo'q, unaqa emas, xudo xolasa, arzon. Mana shu do'konni o'zidan sotib olasizlar bu narsani. Hali ikkinchi qo'l, uchinchi qo'ldan emas. Ana shu nomerlarga, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz, nima narsa kerak bo'lsa, o'sha suxoy kerakmi sizga, sedana kerakmi, kunjut kerakmi, xudo xolasa, hammasini yetkazib beriladi. Barchaga omad, layk bo'lsa, esdan chiqmasin, tarqatib qo'ysangiz, bu video yana ham prasmotr yaxshi bo'ladi. Sizlarga foydali video qilishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Mollarimiz tayyor bo'ldi. Videoning rangiga effekt bermadim, o'zining rangida mana ko'ringlar. Soqqa zo'r chiqdi, aka? Ha, vobshe zo'r chiqdi, xudo xolasa mana. Hozir toner sal qizib ketgan ekan. Toner sal sovuq bo'lganda bundan ham zo'r chiqadi dedilar, lekin bu ham zo'r chiqdi rangi mana qarang. Mana
Oddiy suv qo'y bu o'zi. Ha, aka. Rashmilk emas. Rashmilk emas. Rashmilk bo'lsa bundan ham zo'r chiqadi. Rashmilk bo'lsa bundan ham zo'r chiqadi. Bu ham ko'k zo'r chiqdi, vabshe mana. Endi bag'ir o'zi kommentariyada yozishadi, xudo xohlasa. Chiqsam bu aka, gap yo'q, aka kelavering. Qilib beramiz video. Sizga so'rov bo'litgan bo'lsa, dedilar. Like bosib qo'yaveringlar, xudo xohlasa. Mana shu Namanganda Afsona bog'idagi novoyxona, Afsona nonlari. Qo'ldan kelganicha bu nonlarni, xamirlarni xudo xohlasa bu kanalimizga joylab boramiz. Qanaqa qilib chiqariladi? Yog'li xamir qanaqa bo'ladi? Bo'sh xamir qanaqa bo'ladi? O'shalarni sekin-sekin joylab boramiz mana shu kanalimizga. Faqat sizlar qo'llab-quvvatlab tursangiz bo'ldi. Bu narsani ancha oldin qilishim kerak edi videoni, lekin vaqtim bo'lmasdan bugunga nasib qilgan ekan mana. Allah xohlasa. Mana aziz obunachilar, Alloh xohlasa qo'limdan kelganicha video qildim. Endi kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Endi qo'ldan kelganicha video qildik. Hop, keyingi video nima haqida bo'lsin? Xamir haqidami yo o'sha Eka Plus ko'p so'rashdi. Eka Plus haqida ma'lumot bo'lsin. O'shalarni kommentariyaga yozinglar. Tanish novoylarga, novochilik qilmoqchi bo'lganlarga chet elda bizda ko'p joyda kuzatishadi. Koreya, Amerikada kuzatishadi. Qo'shni Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston novochilikka qiziqib turganlarga bu videoni ulashib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa keyingi video nima haqida bo'lsin, kommentariyaga yozsangiz, o'sha haqida video qilamiz. Husanbo aka, aka sizga ham rahmat. Tejaning sog' bo'lsa aka, mana aziz yurtdoshlar, Husanbo aka yo'q demadilar. Bemalol bu kelavering. Ko'rsatamiz video qilib dedilar. Mana nollar. O'zingizning kommentariyada baho berasizlar. Zo'r chiqdi aka, gap yo'q. Keyingi video xamir haqida bo'ladimi? Keyingi video xudo xohlasa xamir haqida bo'ladi. Keyingi videoda bir rashmik suv qo'yib kelib, ha, rangini yana bir boshqa. Yana bir boshqa bosib beramiz. Mana bunga ham ko'ngillar to'g'rimi-da aziz yurtdoshlar? Lekin zo'r chiqdi. Manga yo'qdi. O'ta go'zal chiqdi nolla. Bog'larimiz ham bo'ladi keyingi videoda. Ha. Mana